Assalomu alaykum, aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Ishlarni chiqarishda davom etamiz. Bu safargi ishimiz ham JCB traktorda bo'ladi. Birinchi ishimiz Moskvada bo'ladi. Ya'ni shu yerda rasmini qo'yganman JCB traktorda. Bunga oylik оклад 150 ming rubldan, ish grafigi haftaga bir kundan, yashash joy bepul, ish официальный, трудовой договор bilan ishlaysiz, oyliklar o'z vaqtida beriladi. Kerak bo'layotgan dokument birinchi navbatda российский права ngiz, patent Moskvaniki bo'lishi kerak va minimum bir yillik опыт ingiz bo'lishi kerak. Без опыт ishga ololmaydi. Keyingi ishimiz Sankt Peterburgda bo'ladi. Bu ham JCB traktorga. Bunda oylik soatiga 700 rubldan, buni ham ish официальный, yashash joylar tekin, oyiga bemalol 150 mingdan 170 ming rublgacha aylantirasiz. Oyliklar o'z vaqtida beriladi, трудовой договор ham qilib beradi. Bunda ham kerak bo'layotgan dokument birinchi navbatda российский права ngiz, patent Sankt Peterburgda bo'lishi kerak va minimum bir yillik опыт ingiz bo'lishi kerak. Ish beruvchilarning nomerini har doimgidek kommentariy va описание ga qo'yganman. Bemalol bog'lanib, borib ishni boshlashingiz mumkin. Keyin bilasiz, права xizmatini yo'lga qo'yganman. Hozir срочно 10 iyunga ekzamenga joylar bor, faqat shoshilamiz. Joylar soni cheklangan. Agar sizga spetstexnika va traktorlarga российский права kerak bo'lsa, pastga WhatsApp nomerimni qo'yaman. Faqat iltimos, WhatsAppdan bog'laning. 24 ga 7 ishlaydi, shaxsan o'zim javob beraman. Shoshilamiz, iyun oyiga aksiyamiz ketyapti, ya'ni 4 ta kategoriya 45 ming rubldan сразу 5 разряд ga ko'tarib beramiz. Bu mutlaqo разряд ko'tarib berish bepul va bepul mehmonimiz bo'lasiz. Обед ham u bizni hisobdan bo'ladi. Права ekzamenlariga 100% yordam qilamiz va права bazasiga 100% kafolat beramiz. Keyin pastki kommentariy va описание ga Telegram gruppamni ham qo'yganman. Albatta obuna bo'ling. Eng kerakli ma'lumotlarni doimo Telegram gruppamga joylab boraman. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, подписка va bittagina layk bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi sonda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.